Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, sog' salomatmisizlar? Vatandoshlar, O'zbekiston, Xorazm, Olg'a. Alloh rozi bo'lsin hammangizdan. Xorazmdan Makka Madinaga ziyorat qilishga chiqdik. Xudo xolasa bugun O'zbekistondan Qozog'istona chegarasidan o'tib, hozir Qozog'iston ichi bilan Makka Madina tarafni yo'l oldik do'stlar. Ilohim hammangizni nasib qilsin. Allohning baytiga borib ziyorat qilish Alloh qalblaringizga solsin. Sizlarni ham Makka Madinaga borib Ka'batullohni qo'llaringiz bilan tutib ziyorat qilish do'stlar. Inshaalloh Xudo xolasa yetib borsam haqlaringizga duo qilib qo'yaman. Payg'ambarimiz Rasulullohga salom yetkazib qo'yaman nasib qilsa. Hamisha boshlaringiz omon bo'lsin. Qozog'iston eliga alanjalik salom. Qozog'iston azamatlariga salom. Hurmatda sizlar. Qozog'iston eli. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bir to'xtab yo'llarda suv kerakmi, tomoq kerakmi, ne joy yordam kerak deb to'xtab so'rab turibdilar. Rahmat, Allohim oldimizda bütün yaxshi insonlar ro'parat turibdi. Xudo xolasa. Nasib. Sog' salomat borib, sog' salomat kelgaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana bu yerga to'xtadi bular. Hozir. Mana shu yerda hozir. Shura girib suv mana ichamiz. Mana shu do'stimiz yana hozir chaqirdi. Alloh rozi bo'lsin. Tani joni sog' bo'lsin. Shu yo'limizni davom qilib ketaveramiz Xudo xolasa. Pastdan o'ydan chiqib keldik oshidan. O'zbekiston qoldi yonda. Mash sherigi mana shu yerda. Shu yerda yana shuda suv choy ichib ketamiz. Xudo xolasa. Nasib qilsa